Ekokuldirish uchun o'rtacha qancha vaqt ketadi va bosqichlari haqida ma'lumot bera olasizmi? Ekokuldirishni keling bosqichlarga bo'lib olamiz. Buni 3ta bosqichga bo'lamiz. Demak, birinchi bosqich bu tayyorgarlik bosqichi. Bu demak, er-xotin kelganda, bizga juftliklar murojaat qilganda, er-xotinni albattaki analizlarini tekshirib chiqamiz. Shamollash bormi, yo'qmi, vitaminlari bormi, defitsitlar bormi vitaminlar bo'yicha, gemoglobinini ko'ramiz, temir tanqisligini ko'ramiz. Bosh tubdan tekshiruvlardan o'tgandan keyingina ikkinchi bosqich o'tiladi. Ikkinchi bosqich bu aynan ekoni o'zini bosqichi. Bu demak meditsinada stimulyatsiya jarayoni deb aytiladi. Bunda nima qilamiz? Demak, bachadonda 2ta tuxumdon bo'ladi. 10 tuxumdon, chap tuxumdon. Har bitta tuxumdondagi oyida bitta folikula yetilib yoriladi. Buni hamma ko'pchilik ayollarimiz biladi. Bir oyda bitta folikula yetilib yoriladi. Biz stimulyatsiya jarayonida nima qilamiz? Stimulyatsiya jarayonida har bitta folikulani o'stiramiz. То есть har bitta folikulani 2 sm'li hajmga yetkazgandan keyin demak ter bolamiz qindan kirib 10 minutlik narkoz ostidan o'ng tuxumdondan chap tuxumdondan folikulalarni terib olamiz. Bu ikkinchi jarayon. Bunga taxminan 13 kun vaqt ketadi. 3-chi bosqichga keladigan bo'lsak, bu embrio transfer jarayoni. Hosil bo'lgan embrionni bachadon ichiga ko'chirib o'tish. Bu taxminan hayzni 18, 19, 20 kunlarga individual yondashilgan holda ko'chirib o'tiladi. Shu jarayonga umumiy taxminan 3 oy vaqt ketadi. Thank you.